Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Zebinsa Ahmedovaman. Bugun ajoyib bir mavzu. Sotsiofobiya haqida gaplashamiz. Ijtimoiy fobiya degan bir atama aslida insonning hayotini juda ham bir azobli holatga kirishidir. Ijtimoiy fobiyaga uchragan odamlar patologik uyalish, uyalishdan qo'rqish, birovlar bilan tanisha olmaslik, kimlar bilandir munosabat o'rnata olmaslik, yangi odamlardan qo'rqish, yangi ishxonadan, yangi vaziyatdan, yangi munosabatdan titrash kabi holatlarga sabab bo'luvchi fobiyadir. Bu fobiya ergofobiya bilan, ya'ni qizarib ketishdan qo'rqish, odamlarni nima deb o'ylayotganligidan xavotirlanish va qo'rqish, odamlarni unga qarab turganida ovqat yolmasligi, unga qarab turgan odamlarga nisbatan gapira olmaslik, majlislarda qo'rqib qizarib qaltirab ketish, majlislarni boshqara olmaslik, keng auditoriyaga chiqib so'zlay olmaslik, o'z fikrini bildira olmaslik kabi qo'rquvlardan iborat bo'lgan holatni ijtimoiy fobiya, sotsiofobiya deb ataymiz. Ijtimoiy fobiyaga uchragan odamlarda patologik uyalish, insonlarni ko'ziga qarolmaslik, hatto ijtimoiy jamiyatni ichidagi funksiyalarni bajara olmaslik, ya'niki kimdandir nimandir so'ra olmaslik, hojatga kira olmaslik, bozorning ichida biron narsani sotib olishga ham qo'rqish, uylanish uchun biron bir yangi qiz bilan munosabat o'rnatishdan ham xavotirlanish, qo'rqish, uyalish, nima deb o'ylaydi, men haqimda nima deb o'ylaydi deb ichini kemirish holatlari bo'ladi. Sotsial fobiyalarni aniqlash uchun sizlarga hozir bitta test beraman. Men odamlar men haqida nima deb o'ylarkan deb doimiy o'ylab yuraman. Mening ayblarimmi, qusurlarimmi, unsurlarimmi, qanaqaligimmi atrofdagilar bilishidan qo'rqaman, xavotirlanaman. Tanamdan, kiyinishimdan, o'zligimdan, oilamdan, kelib chiqishimdan, gapirishimdan, yangi tilni o'rganishimdan, yangi tilni bilsam ham o'sha tilda gapira olmasligimdan, bilgan narsamni o'sha imtihonda aytib bera olmasligimdan, ishga kirayotganimda bilgan narsamni aytib mutaxassisligimni aytib chiqib keta olmasligimdan hammasidan qo'rqaman. Keyingi savol. Odamlar menga yomon munosabatda bo'lishdan qo'rqaman. Meni noto'g'ri tushunishlaridan, men haqimda noto'g'ri o'ylab qolishlaridan, meni noto'g'ri talqin qilishlaridan qo'rqaman. Undan keyingi savol. Menga noto'g'ri tanqid berishlaridan. Meni qo'l bilan menga ko'rsatib, anu deyishlaridan ham qo'rqaman. Men bilan yangi tanishgan odam men haqimda nima fikrdaligidan qo'rqib yashayman. Boshqalarga o'zim qanday ko'rindim ekan deb o'ylayveraman va shundan uyalaman va shundan qo'rqaman. Ba'zan o'ylab qolaman. Qanchalik og'ir atrofdagilar men haqimda nima deb o'ylashlari, qanchalik og'ir. Biror narsani xato qilib qo'yishdan, noto'g'ri qilishdan, noto'g'ri aytishdan, noto'g'ri tushunishdan, noto'g'ri harakat qilishimdan qo'rqib yashayman. Mana shu masalaga bergan 8 savolni kamida 3-ta 4-tasiga javob bergan bo'lsangiz va ha, men shunaqa odamman deyotgan bo'lsangiz, demak sizda sotsiofobiya bor. Sotsiofobiya bu uzoq tayyorlanish va o'qishga kira olmaslik. Sotsiofobiya yaxshi mutaxassis bo'lish, ammo ishlay olmaslik. Sotsiofobiya yaxshi rahbar bo'lish, ammo rahbarlikni bajara olmaslik. Chunki odamlarga gapirib, o'z fikrini bildirib, ularni unday olmaslik. Ular nima deb o'ylashidan, ular rahbarni qattiqqo'lligidan yoki tushunmasligidan o'ylab qo'rqish
rahbar bo'la olmaslik, majlislarda gaplasha olmaslik, maktabda javob bera olmaslik. O'qituvchini o'z o'quvchisiga bo'lgan munosabatdan qo'rqish. Ular hammasi sosofobiya deyiladi. Sosofobiya maktab o'quvchisida ham bo'lishi mumkin, studentda ham bo'lishi mumkin. Uylanayotgan yigitda qizda ham bo'lishi mumkin. Sosofobiya yoshi katta bo'lganda ham bo'lishi mumkin. Men qanday qaridim? Men juda qari ko'rinamanmi? Degan sosofobiya xavotir bilan ijtimoiy fobiya keladigan xavotirli sosofobiya bo'lishi mumkin. Men bir student bilan gaplashganimda o student ishdan o'qishdan tashqari paytda taksistlik qilishini aytdi. Va chet elda 6 soatgacha ko'chada sang'ib, daydib, mashinani haydab yurar ekanda ana shu ko'chada to'xtatib, meni olib borib qo'ying deydigan vaziyatga duchor bo'lganda yo'q, nimadir ekan, hozir nima deyman, nima deb o'ylaydi, savolga nima deb javob beraman, o'sha aytgan joyiga olib boramanmi, yo'qmi deb o'tib ketaverar ekan. 10-chi, 15-chi, 16-chi odam to'xtatsa ham o'tib ketyapti. Bir kun qiynalib, menga murojaat qildi. Men oxiri tushundim, bu kasallik, bu sog'lik emas deb. Va biz o'q bola bilan ishladik, ikkita seansda yaxshi bo'lib ketdi. Agar sizning yaqiningiz, akangiz, ukangiz, turmush o'rtog'ingiz, ayolingiz, o'g'lingiz, qizingizda mana shu holat bo'lsa, bizga murojaat qiling. Sosofobiyani yengib o'tib ketish kerak. Buning belgilari yurak urib ketishi, qizarib ketish, nafas yetmay qolishi, qaltirash, tinimsiz ichki qaltiroq, bosh og'rib ketishi, o'lavurgandan miyani miya tinimsiz ishlashi, uyquda ham o'sha qo'rqinchli vaziyatlarni ko'rish, uyquda tinimsiz tush ko'rish, miya dam ola olmasligi, o'sha narsani o'ylagandan kayfiyat tushib ketishi kabi holatlarni hammasi ayniqsa uylanish pallasida, turmushga chiqish pallasida ana shu uchrashuvga chiqishdan qo'rqish, meni qanday kelin qiladi, men haqimda nima deb o'ylaydi, men qanday ularga ta'sir ko'rsataman, men haqimda qanday o'ylaydi degan fikrlari borligi uchun ham uylanishni kechiktirish, turmushga chiqishni kechiktirish bu albatta inson hayotini, taqdirini hal qiladigan, orqaga ketkizadigan kasallikdir. Bu kasallikdan forig' bo'lish esa sizning hozirgi qadamingizdan boshlanadi. Chunki biz sizni tushunamiz. Biz sizni bu holatingizni qula olmaymiz. Bu holatingizni aybla olmaymiz. Biz tushunamiz. Chunki bu sosofobiya, ijtimoiy fobiya, nevroz buzilishlarini antisotsial turiga kiradi. Ya'ni jamiyatga, jamiyatda bemalol bo'lishdan, huzurlanishdan, jamiyatda o'zini topishdan to'sqin bo'ladigan, blok qo'yadigan, muammoga aylanadigan fobiya va biz yordam beramiz. Psixomet klinikasining rahbari Zebinza Ahmedovaman. Qaysi metodlar bilan ishlaymiz? Miyangizdagi fobiyalarni o'zgartirish, xarakteriz haqida xarakteriz bilan ishlash, bunda KPT, ya'ni kognitiv behavioral terapiya, sxematerapiya, metakognitsion terapiya, gipnoz terapiyasi hamda neurolingvistik programmalashtirish, emotsional obraz terapiyasi va asosan EMDR terapiya, ya'ni Emotions Desensibilization Interprocessing, ya'ni sizning miyangizdagi qo'rquv xavotirlarni mana shu metod bilan o'chirib beramiz va siz hamma qatori jamiyatda o'z o'rningizni topgan, o'ziga ishongan, qaltiramaydigan, qizarmaydigan, birovdan ko'zingizni olib qochadigan, emas, tik qaray oladigan, rahbar bo'lib aytishdan, gapirishdan o'zi chetlashtiradigan emas, aytadigan, boshqaradigan va ipla oladigan insonga, mutaxassisga, studentga, kuyovga, kelinga aylanishni istaymiz, tarafdormiz. Ayniqsa bolalar, o'quvchilarning sosofobiyasini yengish uchun yordam bering, hurmatli ota-onalar, bizga murojaat qiling. Bizni YouTube kanalida, doktorzebinson.uz saytida, Instagram, Telegram va Facebook ijtimoiy tarmoqlarida topib olishingiz mumkin. Murojaat qiling 90 3922 89 90
944 46 12 raqamlariga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilasiz va bizni topasiz. Sotsofobiya orqada qoladi.